Assalomu alaykum ustoz. Savolim, 9 yoshli o'g'lim vaqti-vaqti bilan quloqi eshitmay qoladi. Lecheniya qilamiz, yaxshi bo'ladi, lekin yana qaytalanadi. Bu psixosomatikada nimani anglatadi? Rahmat. Umuman, yosh bolalarda quloq bilan bog'liq bo'lgan sog'lomsizliklar ko'p hollarda o'zining qandaydir qobiliyatini, ya'ni eshitish bilan bog'liq bo'lgan qobiliyatini tan olmaslikda, qabul qila olmaslikda, tan ola olmayotganligida. Balkim o'g'lingizni qandaydir musiqaga, mana musiqa ham eshitish bilan bog'liqdi, musiqaga bog'liq bo'lgan qandaydir qobiliyati bordir, yoki bo'lmasam ham musiqa yaratish. E'tibor berib qarang, kuzatib ko'ring, qanday eshitish bilan bog'liq bo'lgan qobiliyatlari bor, ya'ni o'zi tan ola olmayapti, o'zi shu qobiliyatini tanimayapti, tan olmayapti. Bu yerda aynan o'z ustidan ishlashi kerak va o'z qobiliyatini rivojlantirish kerak bo'ladi.